Barchangizga assalomu alaykum aziz aka-ukalar hamda opa-singillar, Temur Nur kanaliga xush kelibsiz. Ramazon ayyomingiz muborak bo'lsin. Bugun sizlar bilan birgalikda iftorlik uchun Qashqadaryocha osh tayyorlaymiz. Buning uchun bizlarga sabzi kerak bo'ladi. Sabzi 2 kg oldik va archib to'g'radik. Mana ozroq to'g'ralgan, ozroq qolgan. Piyoz 1 dona, go'sht 1/2 kg, tuz, nuqat 100 g. 2 kilogram guruch, yog 500 gram, zig'ir yog 300 gram hamda ziravorlar kerak bo'ladi. Hozir sabzini to'g'raymiz, piyozni ham to'g'rab chiqamiz. Pichoqni ham chaqlab olamiz. Pichoq yaxshi kesadigan bo'lsa, qiynalmay sabzini to'g'rashingiz mumkin. Sabzimizni ham to'g'ra bo'ldik. Ana endi qozonga yog' solamiz. Qozonda qizdirib olamiz. Yuvilganda qozon suvini quritib yaxshilab qizdirib oldik. Ana endi yog'ni solamiz qozonga. Zig'ir yog'ini ham solamiz. Yog'da qizdiramiz yaxshilab. Tagini yopsak. Yog'da uni yaxshilab qizdirib olamiz. Tutuni chiqish kerak yog'da. O'sha ozroq tutadi yo'q, o'shanga bilinadi yaxshi qizigan. Nari tutagan yo'q. Yaxshi aralashtirib qo'ysak chiroylikgina bo'ladi. Olovni mana shu holatga qilamiz uni. Juda baland ham emas, juda past ham emas, o'rta holatga yog'da qizdirib olamiz. Aziz obunachilar, yog' mana qizigandan keyin, tutun chiqqandan keyin achchiq taqir ta'mini ketkazish maqsadida ozgina piyoz tashlab olamiz. Yog'imiz shiringina bo'ladi. Jizg'anak qilib olamiz piyoz. Mana piyozimiz qovurilib oldi. Chulpa yordamida olib tashlaymiz piyozni. Mana endi go'shtni qovurib olamiz yaxshilab. Yaxshilab qizartirib olamiz. Go'shtni qizartirib oldik, ana endi piyozni solamiz. Aralashtiramiz. Sabzimizda ham ozroq qismini
Qo'shib qovuramiz. Yaxshi ta'm beradi u qizga. Buna bir o'g'ir olamiz. Tak qismi yaxshi pishdi. Endi ustiga turgan qismlari ham yaxshi pishdi uchun o'g'ir olamiz. Shu orada nuqotimizni ham solamiz. Payetta solansa nuqot yaxshi pishadi. Oxirda bir xilla nuqotni soladi, tirik bo'lib qoladi nuqot. Mana endi qolgan sabzini solamiz. Azizlar, mana shu sabzini ko'matgan darajada suv solamiz. Mana sabzimizni qumni ozroq kesib olamiz. Buni yaxshilab qaynatamiz. Qaynatishni boshlash arafasida ziravorlarni ham solamiz. Bu ziravorlar mana mayiz, zirk, zarchava hamda ziradan iborat. Buni ham bir ozroq joylashtirib chiqamiz. Yaxshi ta'mi chiqadi buni. Endi qaynatamiz. O'tini tashlab qo'yamiz. Olovni balandlatish maqsadida sabzimiz pishgunicha guruchni o'tib qo'yamiz. Guruchni iliq suvda o'tishimiz kerak. Bir ikki tomonini toshlari chiqsa olib tashlaymiz. Mana bunda arpa chiqishi mumkin, arpaga o'xshagan tuzlog'i bilan. Azizlar, bo'ldi. Qaynoq suv bor. Endi qaynoq suvni o'zini solmaymiz. Birinchi sovuq suvni solib olamiz. Agar sizda iliq suv bo'lsa, iliq suvni o'zini solsangiz ham bo'ladi. Guruchni ko'mish kerak. Qaynoq suvni ham solamiz. Yaxshilab
qilmaydigan darajaga qilamiz. Bu shu holatga turadi endi. Yaxshilab uvib guruchlarimiz yetiladi. Muqat solganimiz uchun bu ko'proq qaynashi kerak, bo'lmasa kamroq qaynasa ham bo'ladi. Muqat yaxshi pishadi ko'proq qaynasa. Olovimiz avjiga chiqdi mana. Dahshat qaynamoqda. Guruchimizni bir yaxshilab aralashtirib olamizda suvini to'kamiz. Ana endi tuz solamiz. Tuz mana osh qoshiqda juda katta bo'lmagan. Osh qoshiqda 1 kilogramiga 2 qoshiq tuz solamiz. Bu 2 kilogram guruch bo'lganligi uchun 4 qoshiq tuz solamiz. Mana tuzimiz mayin tuz. Ana endi aralashtirib chiqamiz tuzimizni. Yaxshilab aralashtirsak bir xil tuz bo'ladi hamma joyda. Yaxshi qaynab chiqdi. Ana endi hozir tuzlagan guruchimizni solamiz. Guruchimizda erib chiqamiz. Hamma joyiga bir xil qilib erib chiqamiz. Mana aizlar olov ko'p past holatda ham emas. Ko'p balanamiz. O'rta holatda qaynatamiz guruchni mana. Qaynamoqda. To suvini yutguncha guruchimiz qaynatilgan bedona tuxumlarni artib turamiz. Oshimizga bedona tuxum qo'ysak ustiga ko'p joyda qo'yishadi, juda ham ajoyib bo'ladi, ham ro'zadorlarimizga quvvat bo'ladi bedona tuxum. Aziz do'stlar,
kanalımızda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying. Bundan da qiziqarli hamda foydali videolarni birinchilardan bo'lib o'tkazib yubormaysiz. Albatta qo'ng'iroq tugmasini bosish ham esingizdan chiqmasin. So'nggi tuxumni ham artib oldik. Mana tuxumlar tayyor. Mana endi qozonga bir nazar solamiz. Mana bu yonini bunday qilib suvi bor yo'qligini ko'ramiz uni. Hali suvi bor. Suvini shimishi uchun mikslab qo'yamiz. Kutib turamiz. Mana suvini tortib bo'ldi. Mana endi oshimizni damlash uchun ustiga tog'oramizni yopib qo'yamiz. Mana endi olovni pastlatamiz. Yonib turganini olib tashlaymiz. Uncha baland olov kerak emas. Bu yerga. 2 marta damlanadi oshimiz. Hozir xom dam qildik. Pishiq damiga agar olov kerak bo'lsa buni suramiz. Ungacha o'zini mana cho'g'i bilan dam yib turadi oshimiz. Mana azizlar 5-6 daqiqa xom damda turdi bu. Ana endi pishiq dam qilamiz. Buning uchun ochamiz. Mana üstü pişmagan bo'lishi mumkin, shuni teskari o'girib olamiz. Ana endi guruchimizni o'rtaga to'dalaymiz. Ana endi sutini yopib qo'yamiz. Pishiqdam bo'ladi. Bu ham 5-6 daqiqa turadi. Agar siz gazda pishirayotgan bo'lsangiz, bu 10 daqiqa ham bo'lishi mumkin, chunki qozonimiz hozir o'choqqa bo'lgani uchun issiqligi ham baland qozonni shu hisobiga tezroq bo'lmoqda. Mana oshimiz ham tayyor bo'ldi. Ana endi sizlar bilan birgalikda suzamiz. Boshladik. Juda ham bir ajoyib bo'ldi. Mana yaqinroqdan ko'rishingiz ham mumkin. Mana
Mana azizlar, oshimiz ham tayyor bo'ldi. O'ylaymanki, sizlarga bu videoning foydasi tegadi. Agar foydasi tegsa, sizlardan bittagina like kutib qolaman. Iftorlikka marhamat, osh bo'lsin. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling.